Assalomu alaykum barchaga. Kanalga yana bir bor xush kelibsizlar. Demak, ushbu videoda men yana bir bor shu IELTS mavzusida va ingliz tilini qanaqa mukammal o'rganish haqida gapirmoqchiman, chunki shu haqida video qilganimizdan keyin juda ham ko'plab savollar, qo'shimcha savollar keldi emailga, kommentariyalarda undan tashqari. Demak, bu videoda biz shu haqida batafsil chuqurroq gapirib o'tamiz. Tabiiyki, juda ham ko'p o'zbekistonlik talabalar chet elda o'qishga, immigratsiya qilishga qiziqishadi. Demak, boshlaymiz. O'tgan galgi videoda takrorlaganimdek, aytganimdek, umuman xohlagan tilni o'rganish, mening fikrimcha, asosan baza yaratib olishdan boshlanadi. Baza yaratib olmasdan turib siz hech qanaqangi o'sha til imtihonini topshirishingiz tavsiya qilinmaydi, chunki bu shunchaki pulingizni bekorga osmonga sarflaganingiz va vaqtingizni bekorga ketkazganingiz bilan teng bo'lib qoladi. IELTS ham xuddi shunaqa. IELTS bu ingliz tilini har xil hayotni har xil jabhalarida bilishingizni sinaydigan umuman ingliz tili imtihoni, buni hamma biladi. Demak, shu nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, siz ingliz tilida bazangizni kuchaytirishingiz kerak hayot har bir jabhasida. Nafaqat o'sha akademikiy tomondan, balkim kundalik hayot, masalan, olish berish, masalan, bozorga borganda yoki kim bilandir muloqot qilganda, boshqa har xil mavzularda, sport haqida, jamiyat haqida, siyosat haqida yoki mana masalan filosofiya, din haqida, bularni siz chuqur biling demaydi, lekin mana shu mavzular haqida gaplasha oladigan va o'z fikrini bildira oladigan, birovlar fikrini aytganda tushunib savol bera oladigan darajada bo'lishingiz kerak. Umuman aytganda, chunki IELTS'dan yuqori ball olish bu sizga o'sha kerakli nima deydi, reytingi yuqori universitetlarga eshikni ochadi. Agar siz o'sha mashhurroq universitetlarga boraman desangiz, endi hozir bu haqida ham gapiramiz. Ba'zi bir mashhur universitetlar o'sha 7.5 dan yuqori, masalan, 8 so'ramaydi-yu, 7.5 dan yuqori so'raydi har bitta section bo'yicha. Demak, yana o'sha mavzuga qaytamiz, mavzuning asosiy birinchi qismiga. O'sha aytganimdek, bazani qanaqa yaratamiz? Kelinglar shu haqida gaplashamiz birinchi bo'lib, keyin IELTS haqida. Demak, ingliz tili bazasini mening fikrimcha uch xil bir yo'l bilan yaxshi mukammal qo'yish mumkin. O'tgan gal videoda aytganimdek, bu birinchidan muloqot. Native speakerlar bilan, o'sha masalan, ingliz tili ona tilisi bo'lgan insonlar bilan muloqot qilish kerak har xil mavzularda. Buni endi qanday topaman deyishingiz mumkin, buni izlagan imkon topar deydi-yu. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, Toshkent sharoitida, O'zbekiston sharoitida chet elliklar boradigan joylarga boring. Masalanda endi, masalan, Samarqand, Buxoro bo'ladigan bo'lsa, u yerda turistlarni uchratishingiz mumkin. Ular bilan muloqot qilib, do'stlashish kerak. Masalan, birdaniga maqsadga o'tib emas. Shu masalan, qanaqa yordam berishimiz mumkin senga? Mana biz O'zbekistonga kelibsan. Masalan, mana telefonim, mana mani anaqam, nomerim. Qo'limdan kelguncha senga yordam beraman va hokazo. O'zingizni yordamingizni bir anaqa qilsangiz, nima deydi, offer qilsangiz, u ham sizga bir qanaqadir anaqa bir yordam berishi mumkin. Shunaqa qilib bir do'stona munosabatga kirib, keyin sekin-sekin har xil yozma, og'zaki muloqotga kirishishingiz mumkin. Undan tashqari, Toshkent sharoitida albatta vaziyat juda ham yaxshi, chunki u yoqda masalan, har xil chet el universitetlari bor, Amerika universitetlari bor, branchlari ochilib ketgan hozir, yoki Koreyaniki, masalan, Turin, Italiya, borib ular bilan, o'qituvchilar bilan bemalol gaplashishingiz mumkin. Ikkinchisi, men shaxsan qo'llagan metodlar bular hammasi. Ikkinchisi, poliglotlarni metodlaridan foydalanish kerak deb o'ylayman, chunki poliglotlar bular kim avvalo? Bular shu 5-6 tildan ko'p tillarni gapira oladigan, mukammal gapira oladigan professional til o'rganuvchilar desa ham bo'ladi. Bular ko'pchiligi shu hayotini faqat til o'rganishga sarflaydi. Bularning hobbisi shunaqa va umuman ishi shunaqa ko'pchiligini.
Dünyada mashhur poliglotlar juda ham ko'p. Ba'zi birlar masalan 30 ta tilni gapira biladi. Menga eng yoqadiganlari, men hurmat qiladiganlari bu birinchisi Luca degan bola, italiyalik. To'liq ismi Luca Campariello. Uni anaqasini YouTube'dagi kanalini men qo'yaman, ekranda chiqadi, ko'rasizlar. Va ikkinchisi Steve Kaufman. Steve Kaufman bu kanadalik poliglot. Mana shu ikkalasining metodini, til o'rganish metodini men juda ham yaxshi ko'raman, o'zim qo'llaganman. Demak, Luca qanaqa o'rganishni maslahat qiladi? Bu bir tekstdan ikkinchi tekstga tarjima qilishni maslahat beradi doimo. O'sha nulevoy uruvinni bo'lganlar uchun ham. Masalan, deylik siz o'sha ingliz tilini o'rganyapsiz, uruviningiz 0. Demak, o'sha avvalo olasiz, eng oddiy bir tekst olasiz o'zbek tilida va yoningizda lug'at bilan, mana endi bugungi kunda o'sha kitobiy lug'atlar emas, elektron lug'atlar ham juda ham ko'p qo'llaniladi, chunki telefon bor hammada, smartfon. Smartfonda o'sha lug'at olasiz va o'sha tekstni qo'lingizdan kelguncha tarjima qilasiz. Va albatta buni kimgadir tekshirtirishingiz kerak keyin. Shunaqa qilib uruvingizni oshirib yurasiz. Masalan, u chet eldik, masalan, ingliz tilini tekstini o'zbek tilida tarjima qilasiz va hokazo, mana shunaqa. Men buni effektivnostini nimadan deb anaqa qilaman? Chunki o'ylayman, chunki til faqatgina gapirish, faqatgina eshitish bilan emas, balkim o'sha amaliy mashg'ulot bilan ham rivojlanish mumkin. Bu 100% shunaqa. Masalan, siz o'zingiz xohlamagan holda o'sha ingliz tilida subconscious mind degan narsa bor, ya'ni o'sha o'tgan videoda ham aytganman, zehn osti degan narsa, aql masalan, unga qanchalik informatsiya berib borursangiz, o'zingiz xohlamagan holda o'sha informatsiya databazangiz miyada kengayaveradi. Mana shu mashg'ulot ham shunaqa tarjimonlik. Uni har bir so'zlarni tarjima qilayotganda yodlab qolishingiz shart emas. Shunchaki mashg'ulot sifatida exercise deymiz ingliz. Shunchaki har kuni 10-15 minut mana shu bilan shug'ullanaverib xohlagan odam masalan, o'zi xohlamagan holda yangi so'zlarni yodlab qolaveradi. Mana shunaqa. Va bu Luca'ning metodi, buni o'sha YouTube'dagi kanalda o'zlaring ko'rishingiz ham mumkin, videolari bor juda ko'p. Steve Kaufman'ning metodi ham juda ham yaxshi. Bu ko'p tilni biladi, juda ham adashmasam shu 20 ga yaqin til va hammasini mukammal biladi. Mukammal deganda endi juda chuqur mavzularda ham gaplasha oladi bemalol. Xitoy tili deysizmi, yapon, koreys tili, albatta kanadalik inson ingliz tili ona tilisi. Demak, bu odam qanaqa maslahat beradi? Bu odam o'qish orqali til o'rganishni maslahat beradi. Masalan, san deydi, gapirishingdan oldin deydi, bir taxminan 6 oy, 1 yil faqat o'qigin deydi o'sha tilda. Xuddi mana Lukaga o'xshab, siz ham nulevoy uruvin bo'lsangiz ham o'sha ingliz tilidagi oddiy tekstlarni o'qib, sekin o'zingizni uruvingizni oshirib borishingiz mumkin. Gapirishga shoshqmang deydi Kaufman, Steve Kaufman. Videolarini ko'rsangiz, juda ham yaxshi videolar, maslahatlar bergan. Uni ham YouTube'da kanali bor. Bu adashmasam davlat proyektlarida ham ishlaydi. Mana shu til sohasida, lingvistikada o'zini platformasi ham bor Steve Kaufmanni. Demak, mana shu masalan, har xil mavzularda shunchaki o'qing. Hali aytganimdek, o'sha subconscious mindni oziqlantirib borish kerak doimo inson. O'sha bir masalan, kerakli informatsiyani o'zi olib qo'yaveradi u. Va takroriy bo'lgandan keyin o'zi bilmagan holda o'sha anaqangiz oshaveradi uruvingiz. Endi mana shu 3 ta metod. Yana bir boshdan aytaman, muloqot, poliglotlarning metodi hozir sanaganim va uchinchisi, mana oxirgisi, yaxshi ko'rgan sohangizda o'qing, eshiting, ko'ring. Masalan, misol uchun aytaylik, men huquqshunoslikka qiziqqanman. Soham huquqshunoslik va siyosat. Demak, ingliz tilini o'rganamanmi, xitoy tilinimi, fransuz tilinimi yoki nemis boshqa tillarni o'rganamanmi, doimo shu sohaga oshiqaman. Shu sohaga tegishli bo'lgan temalarda o'sha har xil videolar ko'raman.
yoki kitoblar o'qiyman yoki o'sha shu sohaga tegishli bo'lgan podkastlarni eshitaman. Podkast nima deb so'raydiganlarga podkast bu o'sha nima deydi? Передачаларni tinglash. Masalan, iTunes da iPhone'ingiz bo'lsa, iTunes da bor. Yoki Android da ham bor masalan, qidirib ko'rishingizlar mumkin Google Play da podkast deb. Yo o'sha podkastlarni eshitishingiz mumkin o'sha sohada. Mana shu 3ta metod menimcha ingliz tili, xitoy tili, xohlagan tilda bazani mukammal qiladigan 3ta metod mana shu. Endi bundan tashqari metodlar xato yoki effektni yaxshi emas demoqchi emasman. Unaqa emas. Mana bu shaxsiy metodikam chunki o'sha boshqa videolarda aytganimdek men nima deydi, traditsion metodlardan ko'p ham anaqa bo'lmaganman, ko'nglim to'lmagan, chunki zerikarli. Masalan, oddiy misol uchun aytganda mashqlar qilish, grammatik mashqlar qilish. Bu juda ham zerikarli men uchun, qizig'i ham yo'q va umuman nima deydi, menga kerak emas bo'lgan anaqa gaplarni ko'rganman u yoqda, umuman hech ham ishlatmayman. Shuning uchun ham ko'proq o'sha nima deydi, o'zimga yoqqan sohaga yo'naltirib, shuni qiziqroq protsessga aylantirish til o'rganishni bo'lgan. Demak, shu o'rinda aytib o'tish kerak, agar siz ingliz tili darajangiz, endi bu hamma mana shu metodlarni ingliz tiliga yo'naltiramiz, чтобы oson bo'lishi uchun tushunish. Demak, siz darajangiz 0 bo'ladigan bo'lsa, mana shu bazani qo'yib olish uchun men taxminan 6 oydan 1 yilgacha maslahat beraman. IELTS haqida o'ylamaslik kerak bu davrda. Faqat baza qo'yish. Demak, 1 yildan keyin IELTS haqida o'ylash kerak va IELTS ni hozir tushuntirib beraman, nimalardan foydalanish kerak. Bu ham mening shaxsiy metodim. Bu ham hech qanaqangi bir to'g'ri, eng zo'r metod demoqchi emasman. Shunchaki men shaxsan shuni ishlatganman va vaqtida o'sha 8.5 anaqasini olganman. Nima deydi, score. Demak, boshladik IELTS. Birinchidan IELTS ni eng kerakli anaqasi bu IELTS Secrets degan kitob bor. Buni men ekranda qo'yaman, ko'rasizlar. IELTS Secrets ni topish kerak. Qanaqa bo'lishdan farqi yo'q. Masalan, digital holatda topishingiz ham mumkin yoki kitob holatida ham topishingiz mumkin. Qayerdan deganda endi buni zakaz berib olasiz, O'zbekistonda bo'lmasa agar. Shu kitobni o'qib chiqinglar yaxshilab. Buni keyin shunchaki o'qib chiqish emas, o'shanda berilgan maslahatlarni hali Cambridge IELTS kitoblaridagi testlarni yechganda tatbiq qilish kerak. Apply. O'sha anaqalarni maslahatlarni apply qilish kerak testlarga. Ikkinchisi audiobooks. Inglizchasiga yana audiobooks deymiz. Audiobooks bu masalan olaylik Harry Potter kitobini. Misol uchun endi Harry Potter kitobini birinchidan masalan o'qib chiqishingizni maslahat beraman. Nafaqat Harry Potter, faqat misol uchun aytayapman. Xohlagan bir xohlagan o'zingiz yoqtirgan kitobni oling yoki shuni birinchidan o'qib chiqing. Ikkinchidan bugungi kunda hamma kitobni audiobooklari bor, ya'ni audio kitoblari bor. O'sha audio kitobini Google da qidiring. Masalan, Harry Potterni audiobooksini topish kerak. Va topgandan keyin uni masalan eplasangiz rus veb-saytlarida tekin holatda ham bor. Ko'plar masalan torrent ishlatibilsa, torrentda tekinni topsa bo'ladi. Yoki agar pulga sotib olaman desangiz, unchalik qimmat ham turmaydi. Demak, o'sha Harry Potterni audiobooklarini olasiz va eshitasiz kitobni ochib. Chunki audiobook bilan kitobning teksti bir-biriga mos keladi. Masalan, ochaman, chapter 1 ketdi. Bir boshdan anaqa audiobookda anaqa qiladi, o'qib beradi, siz qarab turasiz. Mana shunaqa. I o'sha bilan siz listeningizni o'zingiz xolamagan holda oshirasiz. Mana shu. I ham u yoqda ko'rasiz, keyin qaysi so'z qanaqa pronounce qilinadi, qanaqa aksentda aytiladi. Masalan, endi to'g'ri, audiobooklar ko'pchiligi standart Englishda, masalan, standart British bo'lishi mumkin, yo American international accent bor. Umuman yo'naltirilmagan aksentlar aytiladi ko'pinchalik. Lekin shunaqa bo'lishi bilan bir qatorda bu juda ham muhim.
deb o'ylayman. To'g'ri, endi masalan ko'plar aksentlarni anaqasini tushunishni, rivojlantirishni xohlaydi. Masalan, har xil aksent, Indian aksent bor, South African aksent, Nigerian aksent. Bu narsalarga ko'p ham berilib ketmanglar deb maslahat beraman. Chunki bu juda kerakli, foydali narsa emas IELTS uchun, ochig'i. Buni keyinchalik o'sha hayotda o'zi o'rganib olishingiz mumkin. Вот. Demak, audiobooks. Audiobooksdan keyin Quora. Men hozir Quora degan veb-saytda anaqasini qo'yaman, ekranda chiqadi, ko'rasizlar. Quora bu savol va javob veb-sayti. Buni foydali tomoni shundaki, bu sizga yozishni mashq qildiradigan veb-sayt. Ya'ni o'sha Quora'da o'zingizni sohangizni tanlab olasiz. Masalan, qaysi sohaga qiziqsangiz, men o'zim misolimda huquq va siyosat yoki biznes masalan sohalarni tanlab olganman va u yoqda o'sha o'zimni profilimda, inglizchasiga profilimda ko'raman keyin. Masalan, menga savollar yo'llanadi. O'sha endi algoritmlar o'zi anaqangizga chiqaradi-da o'shani. Masalan, lentangizda har xil o'zingiz tanlagan sohalar bo'yicha savollar kelib chiqadi sizda. Xolisingiz o'shalarga javob berasiz. Yozma, albatta, hali aytdim-ku, savol va javob. Yoki boshqalar yozgan javoblarni o'qiysiz. Mana mana shu juda ham yaxshi tomoni va buni menga yoqqan tomoni Quora'ni odamlar sizga uju anaqa qoldiradi, kommentariy qoldiradi. Va buni hozir masalan inglizcha aytganda Quora'dan take advantage qilish kerak, ya'ni foydalanish kerak. Ya'ni masalan siz yozasiz javob, biron bir savolga o'zingiz sohangizda. Va shu yoz bo'lganingizdan keyin oxirida yozib qo'ying. Iltimos, I'm not a native speaker. Can you please correct my writing? Okay, make some suggestions. Ya'ni men o'sha ingliz tili ona tilim emas. Iltimos, menga maslahatlaring ber. O'zimni beringlar, masalan, odamlarga o'zimni shu writingimni yaxshilamoqchiman. Shunaqa bir bitta gap yozib qo'ysiz, oxirida shu javobni yozib bo'lgandan keyin odamlar juda ham yaxshi ko'radi community. Ular juda ko'p maslahatlar beradi sizlarga. Va shunaqa o'zingizni o'rivingizni oshirib boraverasiz. Quora'ni ham o'sha inson anaqa qilib olish kerak o'ziga odat. Har kuni bitta ikkita savolga javob berish. Bu mana ko'rib turibsizlar, ne traditsion metodlar. Mana shunaqa. Bu juda ham qiziq qiladi o'sha tayyorlanish protsessini. Va to'rinchisi, keyingisi conversationexchange.com bu speaking writing uchun buni men oldin ham aytganman, bu ham anaqada chiqardi ekranda. Mana shu veb-saytga borasizlar va undan keyin masalan u yerda qidirasizlar. O'zingizga xohlagan masalan biron bir nima deydi, rus tilinimi yoki o'zbek tilinimi yoki turk tilimi, qaysi tilni yaxshi bilsangiz, shuni masalan belgilab qo'yasiz. Mana shu tilni men bilaman. Va shu tillarni o'rganayotgan odamga men o'rgata olaman. Menga buni evaziga siz ingliz tilini o'rgatasiz deb qidirasiz. Va o'sha belgilab qo'ying, shtobi ingliz tili native speaker bo'lsin. Imkon qadar. Chunki to'g'risi ham native bo'lmasa agar sizni boshqa tomonga burib yuborish mumkin o'zi bilmagan holda. Masalan, endi masalan men hech ham maslahat bermayman. IELTS'ga tayyorlanayotgan odam ingliz tilini deylik masalan ispaniyalik odamdan o'rganishini. Uni uruvini qanchalik yuqori bo'lmasin, baribir native emas. Shuning uchun ham men ko'p ham masalan birovlarga anaqa maslahat berganda doimo shu maslahat anaqani aytaman. Native speakerdan o'rgan. Native speaker bu ona tilisi bo'lgan, yoshligidan shu tilni gapirib yurgan odam xato qilmaydi, to'g'risi. Bir ikkita xatolar qiladi, lekin ularni xatolari non-native speakerlardan ko'ra ancha kechirimli xatolar bo'ladi. U tabiiy xatolar demoqchiman. Demak, ko'p chuqurlashmaymiz, davom etamiz. 5-inchisi readingni anaqa improve qilishni xohlagan odamlar uchun Britaniyani gazetalarini maslahat beraman. Chunki har xil gazetalar bor. Endi IELTS Britaniyaniki bo'lgani uchun Britaniyada chiqadigan shu gazetalarni o'qishni maslahat beraman. Hali videoni boshida aytganimizdek, IELTS bu hayotdagi har xil jabhalar bo'yicha sizni sinaydi. Shuning uchun ham
gazete okuyanda gazetan sectionlar bo'ladi. Masalan, nima deydi? Celebrity'ler yoki masalan nima deydi? Siyosat masalan, politics yoki economics, yo social life, har xil sports masalan, va hokazo. O'sha sectionlardan har bittasidan artikllar o'qib boring. Masalan, The Guardian degani bor, yo Metro degani bor, yo Daily Telegraph degani bor. Va yana bir marta shu yerda aytib o'taman, o'qiyotganda ja unaqa boshida kirishib ketish kerak emas. Masalan, bitta artikelga 10 soat sarflash. Yo'q. Imkon qadar ko'proq o'qib borish kerak va o'sha kontekstni o'zidan so'zni tushunishga harakat qilish kerak. So'zlarni va haligilarni, o'sha nima deydi, sentenslarni, frazalarni. Agarja tushunmasangiz, mana elektron lug'at smartfoningizda qo'yib oling. Masalan, tez-tez. I oldingi traditsion metod bor-u, masalan, hamma maktablarda, kollejlarda bir alohida lug'at daftar yozdirib, unaqa narsa ham maslahat bermayman. O'sha narsani yozasiz, hayotda o'qimasligingiz mumkin, bekorga vaqtingizni sarflaysiz. Men masalan shaxsan u narsadan voz kechib o'rganman o'sha maktab davrlarida, chunki foydasiz u narsa. Foydali narsa qanaqa bo'ladi? Foydali narsa mana artikl oldingiz yoki kitobni oldingiz, joyida moment ko'rib ketish kerak lug'at. I o'shani yana qaytib bilmasangiz yana ko'ring. Nima bu? Bu tilku bu. Bu til bu. Praktika bilan bu narsa oshadi. Bu sizni nima deydi, fizika yo biologiya anaqa narsa emas, bu xato qilsa yomon bo'lib qoladi boshqa. Yo'q. Iloji boricha ko'proq xato qilish kerak o'sha tayyorlanish davrida. Va shu narsa yod bo'lib ketsin sizda. Ochib bemalol o'sha kitobni qarorish kerak. Kitobmi, lug'atmi, masalan, elektron lug'at demoqchiman. Lekin yozib uni masalan daftarda uni yodlab yurish unaqa narsani maslahat bermayman, chunki daftarda yozganda kontekst qolib ketadi. Bir ikkita misol yozishingiz mumkin, lekin u misollar kam. Tushunyapsizmi? Mana shu. Va oxirgi mana bu o'zimni yana shaxsiy anaqa metodikam. Umuman olganda hammasi mana shu yerda gapirganlar hammasi shaxsiy, lekin oxirgisi alohida bir men bu narsani o'ylamayman, biron bir odam anaqa qilgan deb, qo'llagan deb. Bu movie scripts degan narsa bor. Men juda ham yaxshi ko'rardim shunaqa narsani. Ya'ni men hozir yana buni ham ekranda ko'rsataman. Kinolar bor, kino ko'ramiz. Mana shu kinolarni skriptlarni, ya'ni ssenariylarini internetda topishingiz mumkin. Bunga juda ham katta bir databaza bor, internet anaqa movie scripts database degan. Mana shu veb-saytda deyarli hamma mashhur kinolarning ssenariylari bor. Mana tasavvur qilinglar, o'sha aktyorlarning gapiradigan gaplari u yoqda yozilgan hammasi. Shuni men olib shunchaki o'qirdim. Masalan, Harry Potterni ko'rasiz, moviesini ko'rib bo'ling, filmini ko'rib bo'lgandan keyin boringda o'sha skriptini top o'qib chiqing. Uni ko'rganda masalan shunchaki ko'rish boshqa, keyin uni gaplarini o'qib chiqish boshqa. Gaplari xuddi bir kitobdek bo'ladi. Endi xuddi mana masalan teatrda qo'yadigan anaqalar bor-u, tanlagan aktyorlar tayyorlanganda o'sha o'zini gaplarini o'qiydi. Shunaqa holatda o'qiysiz, juda ham bir qiziq protsess. Va bonus sifatida va oxirgi ikkita yana metod aytaman, bu videoni oxirigacha ko'rgan do'stlarga bonus. Buni ham o'zim juda ko'p qo'llaganman. Ya'ni o'sha movie scriptdan tashqari film ko'rganda filmni eshitish metodikasi ham juda zo'r. Juda ham yaxshi ishlaydi. Masalan, birinchi marta filmni ko'rasiz. Ikkinchidan, masalan, boshqa bir ish qilib turib, kompyuterda yoki boshqa joyda filmni o'sha anaqasini ko'rmang, actionni, ya'ni imageni. Buni anaqa minimize qilib qo'yish bor-u pastda. Pastda tushirib qo'yasizda movie'ni o'zini ko'rmaysiz, lekin eshitasiz. O'shanda men o'ylayman, uveriman bu narsaga, chunki o'zimda ishlagan. Miyani tasavvur qilish anaqasi va ko'rmasdan turib tushunish qobiliyatingiz oshib ketadi. Juda ham zo'r bo'ladi. Masalan, xuddi mana telefonda gapirganda tushunish yoki o'sha IELTS'da masalan listeningda ko'rmaysiz uni, video emas-ku. Ikkita odam gaplashayotganini, dialog masalan. Xuddi o'sha narsaga juda ham foydasi bor.
Va keyingi bonusim bu bu eng yaxshi anaqa metodlardan bittasi deb o'ylayman va bundan ham o'zim foydalanganman. Ya'ni masalan, IELTS'ni readingi, writingi uchun IELTS'dan ancha qiyin bo'lgan testlarni materiallaridan foydalanganman. Misol uchun olaylik SAT. SAT bu Amerikani bakalavr uruviniga kiradigan, kirish uchun bo'ladigan imtihon. Masalan, student admission test, adashmasam, shunaqa edi. Demak, SAT kitoblarini olasiz. SAT kitoblar to'g'ri har xil fanlarda bo'ladi u, masalan, matematika, biologiya. Bu narsalarni shartnoma, vaqtingiz bo'lsa o'shalarni ham ko'rib chiqing, masalan. Chunki u ham material. Lekin asosan fokus qiladigan, konsentratsiya qiladigan tomoningiz bu reading bilan writing qismi. SAT'ni reading bilan writingidan yaxshi baho olgan odam IELTS reading writingini sindirib tashlaydi. Ochig'ini aytganda. Chunki IELTS bu elementar. Bu til ikkinchi ingliz tili birinchi tili bo'lmagan odamlar uchun, даже ikkinchi tili bo'lmagan odamlar uchun tilni sinash imtihoni. SAT bu native speaker darajasidagi odamlarniki bu. Masalan, endi u yoqda siz tilingizni sinamaydi, u yoqda sizni именно o'sha fandagi bilimingizni sinaydi. Demak, writing bilan readingda ham xuddi shunaqa. Ko'proq, chuqurroq va urvin advanced, ya'ni upper advanced deyisham mumkin yoki masalan professional academic English desinedi. SAT'dan tashqari, agar vaqti bor odamlar uchun LSAT, LNAT. Men shaxsan LSAT bilan LNATga tayyorlanganman, chunki LSAT bu American law school'lar uchun, LNAT bu law national admission test bu Britaniyani law school'lari, ya'ni xushnoslik universitetlari uchun. Bularni writing bilan readingi SAT'dan ham qiyin. IELTS'dan ku tabii qiyin. Demek LSAT bilan LNAT shunaqa anaqa ham bor statistika dunyodagi eng qiyin imtihonlardan sanaladi. Demek uni writing bilan readingini qilish juda ham mashaqqatli, lekin unga tayyorlangan odam IELTS bilan TOEFL'ni oddiy elementar test deb biladi. Va keyin GMAT bilan GRE imtihonlari bor. Bular o'sha ko'proq magistratura va PhD qilaman degan insonlar uchun va bu ikkalasida ham reading bilan writing bor. Mana shu chap anaqa sectionlarni ko'rib chiqishni maslahat beraman vaqtingiz bo'lsa. Demak, shu bilan yakunlaymiz o'rtoqlar. Agar video uzayib ketgan bo'lsa, endi oldindan nima deydi, uzr, no buni bunaqa videolarni qisqartirishni o'zi bir qiyin, mashaqqatli narsa, shuning uchun sabr qilib ko'rgan insonlarga men o'ylaymanki, bu videoni qanaqadir bir foydasi bo'ladi. Imkon qadar yana bunaqa temalarda video qilishga harakat qilamiz. Hammaga IELTS imtihonlarida omad, til o'rganishda omad, nima deydi, bo'sh kelmasdan harakat qilinglar, chunki bu til muammoli narsa emas, buni hamma o'rgansa bo'ladi. Mana O'zbek tilini, rus tilini eplagan odamlar, undan tashqari 10 ta tilni o'rganib olsangiz bo'ladi, bemalol harakat qilgan odam qilsa bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.